O'zbekiston Respublikasining Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 123-moddasiga ko'ra, poyezdlarning vagonlari, avtotransport vositalari va shahar yo'lovchilar transportidan axlat yoki boshqa narsalarni tashlab yuborish bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Eslatib o'tamiz, hozirgi kunda bazaviy hisoblash miqdori 330 ming so'mni tashkil etadi. Yo'l harakati qoidalariga amal qiling. O'zingizni ehtiyot qiling.